Toshkent viloyati Piskent tumanida bu yil 1852 gektar paxta maydoniga va 95 gektar bog' maydonlarida tomchilab sug'orish tizimi bo'yicha keng ko'lamli islohotlar olib borilmoqda. Soha mutaxassislarining aytishicha, tomchilatib sug'orish nafaqat suvni tejab, uni isrof bo'lishidan asraydi, balki hosildorlik oshishiga ham olib keladi. Batafsil navbatdagi lavhada. Yurtboshimizning 2020-yil 1-dekabrdagi qishloq xo'jaligida suvni tejaydigan texnologiyalarni joriy etishni yanada jadal tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror ijrosini ta'minlash maqsadida bugun Piskent tumanida ham samarali ishlar olib borilmoqda. Piskent tumanida 2020-yilda umumiy 434 gektar maydonga 20 fermer xo'jaligimizga tomchilar sug'orish suvi uchun yer maydonlari belgilandi. Bu bo'yicha 5 ta qudratchi tashkilot bilan shartnoma tuzildi va 8 milliard 200 million miqdorida pul miqdori ajratildi. Piskent tumanida mana 2022-yil hosiliga, g'alla hosiliga yomg'irlar sug'orish usulini ham joriy qilish prognozlar ko'rsatib belgilab o'tilgan. Joriy yil tumanda 1852 gektar paxta maydoni va 95 gektar bog' maydonlarida tomchilatib sug'orish tizimi orqali amalga oshirish ko'zda tutilgan. Muhtaram prezidentimizning 49-19 qarorlariga asosan ilk bora tomchilatib sug'orish usuliga o'tdik. Endi buni afzallik taraflarini aytganimizda, birinchidan suvni tanqisligini oldini olish, ikkinchidan hosildorlikni ko'paytirish, uchinchidan ishchi kuchini og'ir mehnatdan ishchilarni yengilroq yangi texnologiya bilan ishlash joriy etish uchun shu narsani ilk bora qo'llab ko'rdim men. Oqar suv bo'lganda 3 kun 4 kunlab oqizardik, keyin topga kelib buni qilgancha haftalab o'tib ketardi. Bu hozir 8 soat, ja borsa 10 soatda bu bitta 10 gektarlik kartamiz sug'orib bo'linadi. Ko'pinchada bu 180 kubli nasos 6 gektarimizni sug'oradigan avtomatik internet orqali ishlaydigan. Bu vazifasi hovuzdan suvni tortib, filtr gidrotsiklonga yuborib, gidrotsiklon qum o'shab qolib, mayda cho'p barglarni filtr katta filtrimiz o'shab qoladi. Keyin undan keyin dalaga chiqib ketadi. Bu turdagi sug'orishning o'simliklar hosildorligiga ta'siri. Boshqa usulda sug'orishga nisbatan o'rtacha 1 metr kvadrat joydan hosildorlik 20% ga oshadi, deydi mutaxassis. Tomchilar sug'orishda birinchi vazifasi suv tejash, ikkinchi vazifasi hosildorlik ko'p olish. O'shanga yarasha ko'p o'ziga foyda tomonlari bor. Moliyaviy tomondan o'g'it ancha ekonomiyada arg'dan emas, shu lentadan borib ildiziga tushadi. Ham yeri shirasi yulib ketmaydi. Bu tomchilatib sug'orishdan keyin traktor ishlatish shart emas, kultivatsiya qilish kerak emas. Yer yumshoq bo'lib turaveradi, nafas olib turaveradi. Ma'lumot o'rnida aytish joiz, tumanda joriy yilda zamonaviy sug'orish texnologiyalarini jalb qilish orqali 40 million metr kub suvni tejash rejalashtirilgan.